Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yana telekanalimiz xazinasidan joy olgan javohirlar orqali sog'inch sohili bo'ylab sayohatga chiqamiz. Ko'rsatuvimiz avvalida boshlovchi imiji uchun har qanday uslubdagi ayolga maftunkor liboslar taqdim etuvchi Ozoda butikka minnatdorlik bildiramiz. Bugun sog'inganimiz oddiygina kamtarin inson. U bastalagan qo'shiqlar butun dunyoni kezib chiqqan va hozirda O'zbekiston radiosining oltin fondida saqlanayotgan sozanda, dirijor, bastakor Mirzajon Tillayevdir. Ne uchun ko'zlarda yosh jondan firoq o'tdim ya oq ko'zim oppoq ko'zim yopilmagan surbet yuzim koshki yuzingga dilbar koshki yuzingga dilbar mingir nazar qilsam Mirzajon Tillayev 1907-yilda Andijon shahrining Shujoat mahallasida dunyoga kelgan. Otasi oddiy dehqon bo'lsa-da, onasi Xosiyatxon aya Savodxon bo'lib, Mirzajonga ilk bilimlarni bergan. Qahramonimiz 1928-1931-yillar Samarqanddagi musiqa institutida tahsil olib, o'qishni muvaffaqiyatli tugatgach, Andijon teatriga keladi. 1974-yilgacha mana shu teatrda dirijor bo'lib faoliyatini davom ettirgan. Shu bilan birga 4 ta spektaklga kuy bastalagan. U yaratgan qo'shiqlar hozirgacha muxlislarni shod etib kelmoqda. Jumladan Sobir Abdulla so'zi, Alla qo'shig'i, Saida Zununova so'zi, Hay hay qo'shig'i va bu ro'yxatni juda uzoq davom ettirish mumkin. Yoqlamagan har kuni yilcha bo'lur hay hay yoqlamagan har kuni yilcha bo'lur hay hay bunchalik shafqat bilmas senga yilcha bo'lur hay hay bunchalik shafqat bilmas senga dilcha bo'lur hay hay xush suratim bir nafas tark etmas hayolim menga xush suratim bir nafas tark etmas hayolim menga ko'z shahloyu tosh esayenga dilcha bo'lur hay hay Kuz şahlayu taş seyyeyim Dilçe bulur mu hay hay Bugün sozanda, dirijor, bastakor Mirzajon Tillayev haqlarida suhbatlashish uchun bir guruh mehmonlar taklif qilganmiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, kinorejissyor, aktyor, sohir ovoz sohibi Temurmalik Yunusov. Gulzara va Gullolaxon Tillayevalar bugungi qahramonimizning farzandlari, qizlari. O'zbekiston xalq artisti jozibali Zamiraxonim Suyunova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Nuriddin Aminjonov. Sozanda, xonanda G'aybulla Qulabdullayev. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzajon Tillayevning nabiralari Gulmiraxon Shirinova.
sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xush kelibsiz. Shunaqa chiroyli davra yig'ilgan. Sizlardan uzr so'ragan holda birinchi so'zni Zamiraxon opamizga beramiz. Chunki yana bir boshqa ko'rsatuvda hakamlar hay'atida ekanlar. Zamira opa, suhbatni sizdan boshlaymiz. Mirzajon Tillayev sizni ijodingizda qanday o'rin tutadilar? Ustoz Mirzajon aka ijod qilgan paytlarida juda bir katta iqtidorli baquvvat san'atkorlar ijodi gurkiragan paytda ijod qilishgan ekanda, ularni qatorlaridagi ustozlarimizni hammalarini nom-manom aytib keladigan bo'lsak, hammalari bir zabardast san'atkorlar. Juda bir ijodlar gurkiragan paytda ekan. O'sha paytda o'sha teatr, musiqali teatrda birga ishlashgan davrlari va bastakorlik ijodi bir gurlab ketgan paytlar bo'lgan ekanda. Birinchi esimga keladigan qo'shiq bu Evoh sanam bo'ladi-da, chunki ansamblimiz tashkil bo'lgan paytda 78-yil biz yiqqanlar janaka ustozimiz. O'shanda birinchi o'rgatgan asarlarim shu Evoh sanam bo'lgan. Daryodan oqib keladi shoda-shoda marat. Mana shunaqa mashhur bo'lgan xalq tilidan tiliga o'tib turgan qo'shiqlarni o'rgatganlarda. O'shalarning ichida Evoh sanamni yaxshi ko'rib kuylamagan xonanda bo'lmagan. Hozirgacha ham uni estrada yo'nalishida aranjirovka qilishdi. Hozir nabira mani qizim ham ijro etgan, o'zimiz ham ijro etganmiz. Yaxshi ko'rib mazza qilib ijro etamiz va qolaversa, yana qator-qator ularni ijodlarida mana Rohatoya Mannonovalarni namoyish qo'shiqlari deymizmi? Lutfxona Sarimsoqovani ijro etgan asarlari, Mehrapa o'sha paytda bizni radio orqali hammalarni ustozimiz deymiz, ayol hofizalar. Juda ko'plari Mirzajon akaning asarlarini ijro etishgan ekan. Dilbarim qoshiga bir bog' qapqaro qunduzni ko'rgin. Dilbarim qoshiga bir bog' qapqaro qunduzni ko'rgin. Qoshlari ostida yongan qalov yulduzni ko'rgin. Qoshlari ostida yongan qalov yulduzni ko'rgin. Mirzajon Tillayevning asarlari kuylangan, kuylanyapti, bundan keyin ham kuylanadi. Albatta bizning xalqimiz iqtidorli xalq, hozirda bastakorlarni ijodlarini ularni izlaridan ketishyapti. Demak, o'zbek musiqasi xazinasiga juda ko'p o'zlarini o'lmas asarlarini qoldirib ketgan san'atkorlardan deb bilamiz. Sochim uchi qo'ng'iroq o'zim aylanay. Yor menga qilma firog'a Evoh sanam. Sochim uchi qo'ng'iroq o'zim aylanay. Yor menga qilma firog'a Evoh sanam. Yor menga qilsa ifroq o'zim aylanay. Ketay desam yo'l yiroqa Evoh sanam. Yor menga qilsa ifroq o'zim o'rgilay. Ketay desam yo'l yiroqa Temur Malik aka,
Mana sizni otangiz, taniqli el suygan O'zbekiston xalq artisti Mashrabjon Yunusov bilan Mirzajon Tillayev qalin do'st bo'lishgan ekan. Yillar davomida hatto sizlarda ham 7 nafar farzand, bularda ham 7 nafar farzand. Farzandlarining ismlarini ham bir-biriga o'xshash qilib qo'yishgan ekan. Qizlarining ismlari. Qizlarining ismlari. Gul gul bilan boshlangan. Mana hozir bir Gulzar opa, Gullola opa, nabiralar ham hatto gul bilan boshlanadi. Gulmira opa. Hammasi bor. Shunaqa. Endi nima deydi? Mirjon tog'a to'g'risida biz endi anjaylar tog'a deymiz-da. Tog'a deb chaqirgansiz. Mirjon tog'a to'g'risida shuni aytishim mumkinki, endi shu men bolalikdan shuni bilsam, bolalikdan bilsam. Shu otam aka deydilar. Qanaqa aka desam, biz qondosh akamiz deydi. Qarindosh emas, qarindosh emas, qondosh akamiz deydi. Shuning uchun onam rahmat degan shuna deydi. Aka deydilar. Bularni onalari uyimizga kelib bo'lsalar, "Ovsin, bormisiz?" dedilar. Mana shunaqangi bir ikki oiladan o'rtasidagi mana shu aka ukachilik, opa singilchilik yoki boshqa narsalar bularni bir-biriga mana shu rishtalar bog'lab turgan. Shu otam birinchi marotaba 33-yilda Andijonga kelgan paytlarda shu Andijondan ortilgan eng katta birinchi do'stlari, akalari Mirzajon ekan bo'lganlar. Chunki Mirzajon ekan menda haqiqiy Andijonlik bo'lgan. Andijonda aytadi, qaynab chiqqan Andijonlik deydi-da. Shunaqa bo'lganlar. Shuning uchun Andijon tarixini bilishdi. Andijon san'atini bilishdi. O kishini oldiga tushadigan odamlar kam bo'lgan. Shuning uchun ham bizni otamiz bilan ular ikkalalari suhbat qurganda yoki bo'lmasa Abbos Bakirov, yoki bo'lmasa Abduvohob Azimov degan mashhur Otash Azimov deyiladi u kishini. Asad Azimovni otalari bu Andijon teatrining asoschisi 1919-yilda shu teatrga asos solgan Hamza Hakimzoda Niyoziy bilan. Mana shu odamlarni butun ijodi bu Mirzon Tomi oldida bo'lgan. Shuning uchun u kishining eng katta bir ustozlaridan bittasi Mo'ydin Hoji degan mashhur tambur chaladigan ustoz bo'lganda. Bu kishi o'sha 28-29-yillarda nimalar bilan Tamara xonim, Mo'ydin qori ular bilan birgalikda shu London, Paris safarlariga borgan shunaqangi mashhur odam bo'lgan. Mirzon tog'ini shu sozanda bo'lishligida, keyinchalik bastakor bo'lishligida, birinchi dirijor bo'lishligida nima bo'lgan o'zi? Shu qanaqa edi bu Andijon? Mana Andijonda bir necha guzarlar bo'lgan. Chor guzar deydi, Shahlo guzar deydi, Uzum bozor deydi. Shu joylarning hammasida so'lim-so'lim choyxonalar bo'lgan. Shu joylarda kechki borib, sozandalar yig'ilib, ularga alohida shu nima qo'yilardi. Teatr sozandalari ham kelardi, ko'cha sozandalari ham kelardi. Shu yillarda ajoyib bir qo'shiqlar aytilardi. Keyin shu yerda askiyalar bo'lardi. Quloqing so'z eshitmas bu saham dildan xitob baylab. Vatandoshlar salomini chajildi bir kitob baylab. Navoiy deyim musalloga bu kishi ajoyib bir bog'bonlik sifatlari bor edi. Shu bizni hovliga kelsalar, payvandni bir necha xillarini bilardi. Shunaqa qilardi. Keyindan keyin uzum bor joyda nimani ko'rsalar, archani ko'rsalar, g'azablari kelib ketardi. Yo'q, to'g'ri kelmaydi ekan. Yo'q, undan keyin bir kuni hovlimizda bitta tup bor edi, archa bor edi. Kimdir olib kelib ekkan edi. Ertalab azonda turib, tog'am, "Temir, bitta boltani topib bergin" dedi. Nima qilarkin boltani desam, chiqib turib, bir payt haligi nimani archani kesib tashladi. Dadam eshitib qolib turib, "Acha, nima qilyapti? Acha, acha" deguncha archa qulab tushdi. Keyin otamga aytdi, "Mashrab" dedi. Uzum dedi, bu uzum dedi. Uzum bu dedi, bilesem mi? Uzum ham kibirli ekan dedi. Uzum dedi. Uzum bo'lidir. Ha, shuning uchun
Bunu bunu yanında bunu buluşum seri misraları hem içerirdi. Şunu yazmalarda. Şimdi ikililer hem birbiri gibi, şimdi otamın neler bunlar saklap ağam mı, saklap ağam mı bilmiyim ben. Bunlar şuna kıydı. Ha Taşkent'de bulsun, ha Ancan'da bulsun. Bana şu ikililerin halen bir akı ülkeçiliği, ne fakat dostluydu. Bunu akı ülkeçilik kekirdi. Öyle ciger band değildi o. Bana şuna kıydı. Ma'lumotlarga qaraganda Mirzajon Tillayev juda kamtar inson bo'lgan ekanlar. Hozir sizlarga qarab o'ylayapman. Farzandlari ham shunaqa kamtar ekan-da, ya. Juda kamtar sizlar. Qizlar hammalari oliy ma'lumotli, o'qigansizlar. Onangiz qanday bo'lganlar? Onam sodda uy ayol, 16 yoshida tekkanlar, shu farzandlarni boqishmoq, rosa mehnatkash bo'lganlar onam. Hech ham ortiqcha bir kiyinish, pardoz qilish yo'q, yo'q. Ovqat, oziq, kir yuv, bolalarini tarbiyalash bilan band bo'lgan. Onam bechora jannat. 7 nafar farzand. Lekin opa-singillar hozir bizga mana qo'lyozmalar, oilaviy arxivingizdan hujjatlar olib keldingiz. Bular qanday hujjatlar? Ba'zi birlarini ko'rsatib o'tasizmi? Dadam she'rlarini gazetalardan qirqib olib qo'yardilar-da, yaxshi-yaxshi o'zlariga yoqqan tomonlarini yig'aridilar. Ammo dadamga iltimos bilan yozilgan maktublar ham bor. Mana masalan, mana bu Sobir Abdullaning maktubi. Shu jo'natib ma'lum bir xonandaga berilgan she'riyatga kuy bastalashlarini iltimos qilgan. Mana bu esa Rashid Xalilov degan shoirni nimasi she'rlar yuborgan, ular ham juda ko'p. Dadam spektaklga yozgan musikasi uchun men faqat rusdan menda qolgan ekan, bu shuni olib keldim. Asosiy narsa dadamga shu qadar yozuvchilar ham, o'zimiz Andijonlik Olimjon Xoldar bor, boshqa shoirlar ham murojaat qilib Mirzajon aka kuy bastalab bersiz deb iltimos qiladilar. Demak, dadamni kuyi milliyligi bilan, yoqishi bilan ularga manzur bo'lgan bo'lsa. Manzur bo'lgan. Shul muborak gul vataning zar turob edin upay. Min upay har narsasin suvi gulobidan upay. Bizni O'zbekiston radiosida juda katta arxiv bor. Bu radioning oltin fondida bejiz aytilmaydi. Radioning oltin fondida mamlakatimizdagi durdona asarlar saqlanadi. Biz bir ko'rsatuvimizni bag'ishlamoqchimiz radioning oltin fondiga. Mana endi sizga murojaat qilamiz. Mirzajon Tillayev yaratgan qo'shiqlar ham saqlanadi oltin fondda. Ashulachilarni shu sal be'e'tiborligim. Qo'shiqni olib keladi. Şairin namı var, küy muhalifi yazılmaya. Halk deyip koyduğum. Demek ki halk küyü bulup kete verdi. Şublan Barik'in yaşa halk küyü yeken deyip ot kızı uğradı. Çünkü hemen icadından bir haber ki. Biz ham kechirasiz, manbalarga qaraganda Mirzajon Tillayevni juda ko'p qo'shiqlari xalq kuyi bo'lib ketgan ekan. Shunaqa deb eshityapmiz. Lekin men radioni arxiviga qarab chiqdim. Anchagina yozilgan narsalari bor, hatto ishlayotgan jarayonda qiziq voqea ham bo'lgan. Hay-hay ikkita nomda bo'lib qolganda, bir kun ertalab 8:30 konsert, eng ali zo'r konsert bo'lardi o'sha paytda. Saida Zunnunova lirikasi degan konsertda e'lon qilindi. Hay-hay Tolibjon To'rayev bilan Shukurjon Alimqulov ijrosida. Ashula tugashi bilan endi Nemojon Qulabdullayev vaslingni umididan aytib beradi.
İkkala namı iki kılıp olup koyacağım. Koşuk bitti. Koşuk bitti. Namı bitti. Ana ben onu eşitip tuvalimdeyken bu şeyle bana yine eşitliler diken de. Münaka vakalarım bugün Mirzacan Tilleyev asarlardan konsert kılıp verilse ana. Adamlar eşitip iyi. Vay. Bu adam ne kim idi? İyi. Yan bu adam ne kim idi? Degen gap bo'ladi. O'shaning uchun qarang, Arif al-Maqsumov aytganlar, zor aylading sen ham degan, Qulabdirlayev muborak bo'lsin ayyomingni aytganlar, vasingni umididan aytganlar, Rohatay Mannonova namoyishda aytganlar, hatto maqom ansambli namoyishni qo'shig'idan tashqari sozandalar ansambli kuyni o'zini ham ijro etgan ekan. Qarang, namoyishda kuyni o'zini ham ijro etgan ekan. Hazır qo'shiqlar haqida gap ketdi. Biz yana bir bor tomoshabinlarga eslatib o'tamiz. G'aybulla Qulabdullayev O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Nemajon Qulabdullayevning o'g'illari. G'aybulla aka, mana qo'shiq haqida gap ketdi. Siz endi sozingizni oling. Bizga Mirzacan Tillayev musiqasidagi otangiz aytgan qo'shiqlardan kuylab bering. Yo'qlatmagan har kuning yilcha bo'lurmi hay hay yo'qlatmagan har kuning yilcha bo'lurmi hay hay shunchalik shafqat bo'lmasa yilcha bo'lurmi hay hay Suratin bir nefes tinch qo'ymas xayolimni vaq suratin bir nefes tinch qo'ymas xayolimni ko'shaqlar qo'shisay nilchamni qaytay otamning bir gaplari bor edi o'sa Xitoyning chinnilarini to'g'risida gapirib berardilar da Loyni yillab pishtirgan da, keyindagan shu Xitoy chinnilarini qilishgan. Endi bu ijodga ham menimcha shunaqangi bir yondasa bastakorlarimiz, yosh shoirlarimiz o'sha narsani olimcha umri boqiy bo'lsa kerak, uzoq bo'lsa kerak. Pisirlar bo'lardi, ikkalamiz pisir bo'lardi, yozib berardik-da. Yozib berardik-da. Sen otur dedi, aytar dediler, neler o yaz verip, şu da yam köp idi de, rastanım ki. Yazgan şiirleri, cüde yam şu uz polçer ki, kolları kaltıraydı gamba olup bakanlar da, ben de kalsar, kolları yaz olmadı. Arab yozuvda yozgan. Arab yozuvda yozgan. Sizlar Kirilda yozib bergan. Kirilda yozib bergan. O'zlari she'rlar ham yozgan ekanlar. Ha, ular she'r ham yozadi. Juda chiroyli. Yozardi. Juda ham. Lekin oilangizda san'atkorlar yo'q. Mana aytishingiz bo'yicha dadangiz sizga Gulzor opa ruxsat bermaganlar raqqosalikka, lekin sizning qizingiz, mana Gulmira Sherinova hozir ustozlardan, yosh raqqosalarga murabbiylik ham qilyaptilar. Baribir qonda bor ekan, shu namoyon bo'ldi Gulmira opa. Mana shu opa dadamizning izdoshlaridan yakka yagona men chiqdim. San'at yo'lida. Albatta san'at yo'lida. Bundan Bag'oyat juda ham xursandman, baxtliman. Chunki mana shu opa dadamiz boshlagan Temir Malayka ettilar katta mana shu meros san'at darg'alarini keyinchalik ozgina bo'lsa-da davom ettirish mening vazifam bo'ldi. Men o'ylaymanki, endi hozir
shunaqa deb o'ylayman, har birta inson o'zini bir qismati bilan tug'ilsa kerak deyman. Mana shu qismat menga to'g'ri kelgan. Dadam juda ham uzoq butun umrlarini san'atga bag'ishlaydi qilganlar, lekin afsus hech bir unvonsiz dunyodan ko'z yumganlar. Yaqinda shu bir fikr menga keldi. Bilasizmi, men san'atga kirib kelganimdanoq unvonli bo'lganman. Juda ham vaqtli unvon berishgan, chunki o'zingiz bilasiz, raqqosani sahnadagi umri qisqa bo'ladi. Balkim shuni inobatga olib bo'lsa kerak degandim. Lekin endi o'ylab qarasam, meni unvonim bu meni opa dadamni hamma xizmatlari uchun menga berilgan mukofot deb o'ylayman. Men albatta opa dadam yoshlik davrlarimdan faqat ko'proq eslayman. Juda ham mehmondo'st edilar. Toshkentdan, Farg'onadan, qayerdan bo'lmasin, kim kelsa albatta bizi hovlimizda mehmon bo'lishardi. Juda ham mehmondo'st edilar. Enamiz rahmatli juda ham yaxshi lag'mon cho'zardilar. Albatta lag'mon yeb ketishardi. Eslayman, mana shu filarmoniyadan Gulshod Otaboyevalar, Qizlarxon Do'smuhammedova, yana o'sha payt Tamara xonimlar kelishgan hovlimizga, o'sha esimda bor. Dadamni ruhi shod bo'lyapti deb o'ylayman. Chunki taralib turgan kuylari dadamni ijodini xalq orasida yoyilib turganidan xursandmiz. Demak, ularni qilgan mehnatlari bor hali. Avlodlari tanigan qavm qarindoshlarimiz bu hayotda sekin-sekin o'tib ketar ekan. Lekin ana shu san'at boqiy qolar ekan. Mirzajon Tillayev haqlarida xotiralar juda ko'p. Biz bir ko'rsatuv jarayonida buni sig'dira olmaymiz. Kelgusi degan xotirlaymiz. Mana hozir Mirzajon Tillayev bilan birgalikda boshqa ustozlarni ham esladik. Barchalarining ruhlari shod bo'lsin. Temur Malayka, mana sizni otangizni ham esladik. Oxiratlari obod bo'lsin. Ularning asarlari hali uzoq yillar xotiralarimizda, qalbimizda, ekranlarimizda yashaydi. Kelganingiz uchun yana bir bor tashakkur. Xush kelibsiz. Rahmat sizga. Katta rahmat. Sozanda dirijor bastakor Mirzajon Tillayev 1993-yil 86 yoshida nafas olishdan to'xtagan bo'lsa-da, u yaratgan asarlar hali uzoq yillar xotiralarimizda, qalbimizda, ekranlarimizda yashaydi. Telekanalimiz xazinasida javohirlar ko'p, sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.